jabrlanuvchilar ko'chada qolgan. Biz murojaat etgan vazirlar mahkamasi, parlament, oliy sud, prokuratura. Oddiy xalq qayerga borsin? Kimga dardini aytsin? Men bu bannerlarni illarkan nimaga ertaroq ilmaydi? Qonun fuqarolar uchun ishlamaydi. Mana ahvol. Qachongacha yuraman bularning ketidan? Hokimlar qayerga qarayapti? Hammamiz aldanib vatanni mashq qilib yuribmiz. Qonunning shu joyida bo'shliq bor. Ko'ryapsizlarmi kattalar qayerga qarayapsizlar? O'zini masrafi suv iste'mol qotganligi. O'tirmasin, o'tirgan joyim o'zimniki deb. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizga bir guruh jabrlanuvchilar nomidan murojaat etmoqchimiz. Biz 300 dan ortiq jabrlanuvchilar 2017-yildan buyon faoliyat yuritayotgan bir guruh qo'shtirnoq ichidagi firibgar tadbirkorlar ustidan shikoyat qilmoqdamiz. Nega aynan sizga yuzlanishga majbur bo'ldik? Chunki bizni bironta na qonun chiqaruvchi organ, na ijro organi birontasi qabul qilmayapti. Hattoki jabrlanuvchi sifatida e'tirof etilmayapmiz. Bu guruh firibgarlari qurilish sohasida bo'lib, barcha fuqarolarni arzon uylarni qurib beramiz deb aldov yo'li bilan qo'limizdan naqd pullarimizni olgan va qurilish ham bitmasdan bir necha marta jinoiy ishlar bilan sudlanib, haligacha na uy va na pulimizni qaytarib ololmayapmiz. Biz murojaat etgan Vazirlar Mahkamasi, parlament, oliy sud, prokuratura, barcha organlarga murojaat etdik. Hattoki prezidentning sizning shaxsiy murojaat qabulxonangizga ham bir necha martalab murojaat etganmiz va barchasida bir xil javob xati bilan qanoatlantirilganmiz xolos. Bizni hech kim eshitmayapti. Hattoki bizni jabrlanuvchi deyishmaydi. Borsak, nega o'zingiz aldangansiz, o'zingiz pul to'lagansiz deb tadbirkorning yonini olishmoqda. Demak, u bir necha marta sudlangan shaxs bo'lib, har safar uni sudyalar oqlab chiqarib yubormoqda. Demak, bizni aldagan shaxs qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor Eshmirzayev Husniddin. Uning ham tovoqlari, ukalari Qahramon, yordamchilari Aziza, Tohir, Islom, Sarvar va maklerlar. Qahramon, maklerlar guruhi jabrlanuvchilarni mana shu uyga olib kelib, aldab, xohlagan yuzni olib beramiz deyishadi va bizga direktorni uchrashtirganda u aldov yo'li bilan bizga pul zarur edi desa, biz ishonib albatta o'zbekmiz, pulini vaqtidan oldin berishga harakat qilib uylik bo'lamiz deb pulni to'laganmiz. Afsuski, pulni to'lagandan keyin u firibgar shaxs na yordamchilari va na maklerlar birontasi ham duch kelmaydi, yo'q bo'lib qolishadi. Mana shunday holat 2017-yildan buyon takrorlanmoqda. Bu qanday gap? Nega qonun fuqarolar uchun ishlamaydi? Nega biz aynan har safar prezidentni bezovta qilishga majbur bo'lamiz? Nega Vazirlar Mahkamasi ijro bo'limi bo'lib turib bizni rad etadi? Nega parlament bizni mana shu qonunning shu joyida bo'shliq borligini eshitib, ham eshitmaslikka olib ko'zini yumadi? Bu holatga qachon chek qo'yiladi? Qachon qonunlar to'liq va mukammal fuqarolar uchun xizmat qiladi? Jabrlanuvchilar ko'chada qolgan. Har biri kunlik va oylik ijara haqi to'lab, ololmagan uyini tagida yig'ilishga majbur bo'lib, har bir tashkilotni har kun bezovta qilishga majbur bo'lib o'tiribmiz. Nega biz prezidentni bezovta qilishimiz kerak? Nega ular ishlamaydi? Nega organlar ishlamaydi? Men mana shu 5 etajkaga 2018-yilda pul to'lagandim. Bizlarga bir yil davomida joyingizni tuzatib beramiz, sizga kiradigan hamma sharoitini qilib beramiz degan. O'shandan keyin 2019-gacha kutdik. Majbur bo'ldik ustidan yozishga. O'sha paytda ham sud bo'lib o'tdi, lekin u oqlanib chiqdi. Undan keyin 20-yilda yana yozib ko'rdik, yana sud bo'ldi. Yana kamal, yana oqlanib chiqdi. Bitta kvartiraga 2ta, 3ta odamdan pul olgan. Lekin o'shani hech kimga tayyor qilib bera olmayapti. Bu firibgarlarga jazo bormikan? Men O'zbekiston fuqarosi Sulton Taymuranov bo'laman. 24-dekabrda 20-yil 16 ming dollar to'laganman. Oktyabr oyida mana tayyorlab beramiz deyishgan uyga. Mana haligacha mana oktyabr ham o'tib bo'ldi. Yolg'on bo'lmasin 50-60 marta bordim oldiga. Aldab mana shu darajaga. Mana 2-70 ga kirganman. Yoshim 70 da. Qachongacha yuraman bularning ketidan? Xalq beradigan organ bormi, organizatsiya bormi bu O'zbekistonda? Iloji bo'lsa mana to'g'irlab beringlar. Men Mahmudov Obid Olimjonovichman. Mana shu Uchtepa Qalqon Saxovat Xavs Bama biznes firma ochgan Eshmirzayev Husniddin bizani aldab pulimizni olgan. Men 2020-yil 30-sentyabrda 8 ming AQSh dollari to'laganman. 2021-yil mart oyida 29-fevralda 11,5 ming AQSh dollari to'laganman. Haligacha aldab yuribdi mana bizani. Haqiqat yo'q bizada. Qachongacha O'zbekistonda haqiqat bo'lmaydi? Biz qachongacha aldanib yuramiz? Hamma mana mashta yurganlar kvartirada yuradi. Men 300 dollardan ijara puli
to'layman har oy. Uyim yo'q. Qayerga borsangiz, ular oldiga borsangiz, ha bo'ldi, uyingizni qilib beramiz, uyimizni qilib beramiz deb mana 1.5 milliondan biri aldab yuribdi. Biz qachongacha kvartirada yuramiz? Mana bu yerda nogironlar bor, beva ayollar bor, qariyalar bor mana. Hamma qiynalib yuribdi. Qachongacha aldanib yuramiz? Haqiqat bormi, o'zi yo'qmi? Qachongacha O'zbekistonda mashinalar qo'llab-quvvatlanadi, sutlarda oqlanadi? Qachongacha biz shunaqa qilib yuramiz? Haqiqat bormi, o'zi bu O'zbekistonda haqiqat yo'qmi? Qachongacha yuramiz bunaqa sarson sargardon bo'lib, kvartira hamma joyda. Fuqarolar bor mana, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlardan bor. Hech kim mana kelib, na uyini ola olmaydi, na pulini ola olmaydi. Qachongacha shunaqa qilib yuramiz biz? Men Jalilov Mirolim, Mirsaydaminovich, 2020-yil shu domga, mana 9 etajchaga qurilish tugallanmagan binoga pul to'laganman. Menga bu yerda 2 oy ichida bitirib beramiz deb va'da qilishgan. Mani to'lashimning sababi bu yoqqa uyda oilada siqilib qo'yamiz. Shuning uchun menga uydagilar, oilamdagilar hammasi pul yig'ib, yana o'zing qo'shib dom olasan deb bu yoqdan dom olib berishgan menga. 2 oyda 100% bitirib beramiz deb va'da qilishganligi uchun shu joydan olganman. Lekin mana vaholanki, o'rtadan uje mana 1.5 yilga yaqin vaqt o'tib ketyapti. Domni qurilishidan darak yo'q. Dom bitirib beraman degan odamlar telefon qilsa, har doim telefoni o'chuv. Kelgan hammasini gap yodlab olgan gapi bor. Xudo xolisi bitibotdi, bo'yotdi, ertin indin boshqa yoqqa o'tishmayapti. Biz mana keyin mana har xil davlat tashkilotlariga boryapmiz. Ishlarni hal qilib beramiz, hal qilib beramiz deyshyapti. Lekin mana qish ham kelib qolyapti. Ko'pchilik hozir kvartirada bo'ldi. Kelgan qiynalayotganlar ko'p, pul topishi oson bo'lmayotganlar ko'p. Bizani bu yerda oramizda odamlar 5 yillab, 10 yillab pulini yig'ib, shu uyliga to'lov qilganda, a bu pulni topish ham o'zi bo'lmagan. A biz bu pullarni to'lovlarimizni mashinangiz olib ketadigan bo'lsa, biz bu kechishda qanaqa qilib bir uyli bo'lamiz, bilmayman ham. Hurmatli prezidentimiz, shuncha yangi O'zbekistonga yangilik bilan kiraylik, davlatni korrupsiyadan tozalaylik degan ayni bir paytda jamiyatimizda shunaqa insonlar borki, butun xalqni aldab pulini olib, norasida bolalar bilan ko'chada qolgan odamlar bor. Nahotki katta ishda ishlaydigan amaldorlar, boshqalar mana shunaqa insonlarga yordam qiladi-yu, oddiy xalqqa yordam qilmaydimi? Bizga yordam berishini talab qilamiz. Prezidentimizgacha borishini xohlaymiz. Biz necha marotaba prezidentimizni oldlariga senatga borib, 5-6 marta borib prezidentimizni kelar paytida bizni siqib chiqarib yuborishgan. Hurmatli prezidentimiz bizni eshitishlarini xohlaymiz. Mana shunaqa insonlarni jamiyatimizdan yo'qolishini hammamiz talab qilamiz. Biza ham mana shu saxovat xavsga to'lov qilganmiz. 5 yil bo'ldi pachti. Hali pulini olganimiz ham yo'q, uyiga ham yashaganimiz yo'q. Xudano arilarni uyi buzilsa g'ullab qoladi-yu, ana buzilgan joyga aylanib, har kuni bir masjidga aylanib kelamiz. Umuman natija yo'q. Na hokimlikdan, na boshqa joydan qancha tepalarga chiqdik, senatlarga chiqdik. Tepadagilar qayoqqa qarayapti? Nima sanam degan yo'q. Bola bilan sarson bo'lib yuribmiz. Ishi-meshi u kvartiradan bu kvartiraga o'tib yuribmiz. Bola sarson, o'zimiz sarson. Kimga chiqaylik, nima qilaylik? Kim yordam beradi? Bizga kimga boraylik? Senatdagilar bizga shunaqa javoblar qaytarishyapti. Bitta katta rahbar chiqib, nimasan, nimaga buncha odam yig'ilgan deyomadi? Oddiy xalq qayerga borsin? Nima qilsin? Kimga dardini aytsin? Ketaylikmi chetga yo ko'tarib? Mana bu saylov oldi bunaqa bo'lmaydi. Boshimiz yetyapti. Yurgan, o'qigan, bo'qigan deydi. Qani kim? Bitta hokimmi? Hech qanaqa yaxshi natija bo'lgani yo'q. Ana kun ham yig'ilish o'tkazdi. Birortasidan yaxshi gap olganimiz yo'q. Hech narsa o'zgargani yo'q. Mana yosh bola bilan yuribman. Yaqinda qish qayerga boraman men yosh bola bilan? 2 oylik bolani tashab ishga chiqqanman. Mana shu uyga to'laganman. Hali hech natija o'zgargani yo'q. Mana shu afishalarni, mana bu bannerlarni ilarkan nimaga ertaroq ilmaydi? Shuncha odam aldanmasdi. Mana shuncha odam yig'ilib, ishimizni tashab, uyimizni tashab, mana hozir ayollar uyda o'tirib, oshovqatimizni qilib, bolalarimizni kutib olishimiz kerak edi. Mana yuribmiz. Mana ahvol. Ko'ryapsizlarmi, kattalar qayerga qarayapsizlar? Iltimos sizlardan yordam beringlar. Bunaqa yurmaylik biz. Qachongacha shunaqa yuramiz? Hurmatli Shavkat Muromonovich, o'zingiz bilasiz, viloyatlardan kelib Toshkent shahriga uyli bo'lish kamida 15-20 yil talab qiladi. Yaxshi niyat bilan biz ham uyli bo'lish maqsadida kelib pul to'lagandik. Mana qarib 2-3 yildan beri halaymiz. Qachon kelsak, mana yo'lni narki betida mardkor bozordan 2-3 ta odamni olib kelib, mana ustalar ishlayapti deb bizni aldab keladi doim. Ish ketyapti deydi, lekin ish to'xtab turgan. Siz rahbarligingizdagi bizni mana shu yurtimizga bunaqa ishlar yarashmaydi. Sizdan iltimos, amaliy yordam berishingizni yana bir bor iltimos qilamiz. Mana shuncha yurtdoshlarimiz yig'ilib turibmiz. Ishqi mana vatanimiz deymiz, yurtimiz deymiz. Hammamiz aldanib vatanda mashina qilib yuribmiz. Nechta odam uysiz qolyapti, nechta odam jabr ko'ryapti, nechta odam zulm chiqayapti shunaqa odamlar orqasida. Bunga qarab, nazorat qilib, mana ish xalqi beringlar. Bu tepada mansabdor shaxslarga ayniqsa, mansabida o'tirib olib, o'zini mansabini suiiste'mol qilayotganlarga, kim, nima, ot familiyasini bilmaymiz, ish ko'rib yop beringlar. Hammani jabrlayapti. Yordam bersin bizga. Rahbarlar qayerga qarayapti? Kelsin mana bitta ko'rsin, mana ahvolini qarasin. Sarson hamma, bola bilan yuribdi hamma mana bitta. Qarasin, kelsin, o'tirmasin, o'tirgan joyim o'zimniki deb. Agar ko'chada bitta shtraf qilib tushaylik, ertasi kunga qolmay xat keladi uyimizga. Buncha odam mana shuncha odam xalq
azob chekyapti, ular qaqa qarayapti, nima qilyapti ular? Kelsin, qarasin, yordam bersin, mana bitta odamlarni joylashtirsin. Olsin qo'lga, mana azizalar yuribdi qachondan beri. Nahotki ushlash shuncha qiyin. Yo, biz borib ushlab beraylikmi? Anaqa ichki ishlardagilar nima ish bilan shug'ullanyapti? Nima qilib o'tiribdi ular? Issiqqina joyda, yumshoqqina joyda chiqsin ko'chaga. Adresi bordir, propiskasi, o'sha turgan, doimiy turgan joydan topsa bo'ladi-ku, mahallasi bordir. Nimaga ishlamaydi bular? Ishlasin, topib bersin, uyimizni hal qilib bersin bizni. Hokimlar qayqa qaryapti? Hech narsa o'zgarmayapti. Kelib ishimizni hal qilib bersin. Bir yil bo'ldi men to'laganimizga. U opamga to'lab berganmiz uyda bir turmush o'rtog'i yo'q, o'lgan. Farzandlari bilan ko'chada qolib turibdi. Ko'chada kvartira-makvartira sarson. Sundin Ishmirzayev deganlari uy beramiz deb, bir oyda bitkizib beramiz deb va'da qilib kelishgan. Boshqa joyga to'laymiz deb, yo'q, biz bir oyda bitkizamiz degan. Hozir farzandlari bilan ko'chada yuribdi, kvartira-makvartira sarson bo'lib, hokimiyatga xatga borsak ham, yo'q, bitta gap hal qilishadi. Bitta kvartirani 3-4 kishiga sotgan bular, nomardlar. Shu nomardlarga bir chora yo'qmi bir? Bitta bizlar ham agar mashinada yursak, bitta jarima qilsak, sirozi kelishadi jarimani to'lashga. To'lamasak jarimasi bor. Nimaga bu mashinalarga davlat qaramaydi bu narsaga? E'tibor bersin bu narsaga. Sud qatga qarayapti, bu prokuratura qatga qarayapti. Assalomu alaykum. Men jabrlanuvchi Julanov Lochimman. Men Samarqand viloyatidanman o'zim. Mana 2013-yildan beri Toshkentda ishlayman, taksichilik qilaman. Soliq litsenziya olish uchun soliqini to'layman. Futovkasini to'ladim. Mana shu davrda 20 yilgacha yiqqan terganimni halol terganim bilan shu odamlarga berdim, shu nomardlarga uy olish maqsadida. Ular mani to'g'ri odamdan odamga pul bersangiz hech qanaqa jinoyat emas, lekin ular ishonchimga kirish uchun menga dokumentalni ko'rsatishdi. Dokumentalni oldim, shartnoma bilan menga ishonchimga kirishdi. To'ladim, Azizaga to'ladim, Tohir akaga to'ladim. Tohir akam o'zi qo'l qo'yib berdi. Hamma narsasi kak pulujda bo'ldi men uchun. Uydagilarga aytdim, uydagilar xursand. Endi hozir nima qilishim kerak? Men 1 yil o'tdi oradan, uy yo'q. Qishloqda turaman, Samarqandda. Oya dadam olib kelaman desam, iloji bo'lmayapti. Sababi qishloqda ayamam dadam hech yerda ishlamaydi. Men ham ishlaydigan joyim yo'q. Ko'chada ishlab yuraman. Endi hozir mana o'sha uyga qarz bo'ldim, mashinamni ham berdim. Endi hozir nima qilishim kerak? Rossiyaga ketishim kerak. Rossiya borinsam yana qonun chiqmoqchi bo'lyapti mana. Yana qanaqadir bir fikrlar bo'libdi. Migrantlarga ham soliqlar. Qanaqa tushun bu? Davlatimiz qatga qarayapti. Nima qilishimiz kerak bizlar? Nima qilaylik? Rossiyaga ketaylikmi? Mana shu uy ko'rib tursa, mana bizaga uyni qilib berishsin. Bo'ldi, yonida mayli bitta xonadan 3-4 ta odam to'g'ri kelyapti. Yonida katlamalar bor. O'shdan qurib bersa bo'ladi. Bizaga bitta shu yordami davlat tarafidan, hokimiyat tarafidan uyimizni qurib bersin, bo'ldi. Mayli, ular javobgarligini jinoyat ishni o'zi ko'rishaveradi, masalan, ichki ishlar ularga qanaqa chora ko'rish kerak, o'zlari bilishadi. Mana yaqinda yig'ilish bo'ldi, maktab yig'ilish bo'ldi, hamma qatnashdi, kattalar qatnashdi, bari. O'sha yerda aytishyapti, bu uyda hech qanaqa dokumentalni qurilmagan, noqonuniy qurilgan. Noqonuniy qurilsa, 3 yildan beri qurilyapti shu uy. Mana bitta reklamasi turibdi, reklamasi ilingan, shuncha odam to'lagan, mana shu yerga 250 kishi to'lagan. Eng kam 10 ming AQSh dollarida to'lagan. Bankka to'laganlarim bor. Xo'p, bizaga aytishadi, bankka to'lasang, yutqazmaysan. Bankka to'ladim. Hech qanaqa bo'ldi, ha, qatga. Bor, bo'ldi, o'zing laqqa tushsang, bizda nima? Mashinasini o'chirading, tamom. Xo'p, nima qilaylik mana bizlar? Mana reklamasi turibdi. Hech kim ko'rmaganmandi, pavoratda turibdi. Yonida Toshkent uyimiz qurilyapti. Qancha kattalar ko'rgan? Nima, nohaq shuni ko'rmaydi? Noqonuniy qurilyapti, bilsa bo'ladi sirasi. Qatga qarashgan ular shuncha payt. Mana shu domlar noqonuniyligini bilmaydi. Misol uchun, men o'zim hozirgi kunda endi uyim yo'q, ishlaydigan joyim yo'q. Ishxonada ishlayapman, 1-2 ming ishlayapman. Qarolman. O'sha yerga majbur bo'ldim, xotinim bilan turibman. Xotinim oddiy ko'chada arava bilan chiqsa, ha, kelishadi, soliq to'la, joy qil, yo butga och. Butga ochishga ham yakka tadbirkorlik qilish kerak, lekin uni ham yo'llari bor. Hech qanaqa bitta oddiy arava tortib, simichka sigar sotgan qo'yishmadi. Shuncha yer qurilgan, nahotki shuni ko'rmasa, qancha xalq qiynalyapti bizda. Mayli, biz yosh ekanmiz, qancha qariyalardan olgan, nogironlardan pul olgan, nahot shuni hech kim ko'rmagan. Mayli, unga to'ladik, 3 marta sudi bo'lgan ekan, o'shani to'xtatib tashlasin. Mana endi qarang, hozir ko'ryapmiz, kvartira sotilgan, endi bilyapmiz, ichki ishlardan yopilgan. Shu paytgacha hech kim bilmagan, 4 yil 5 yil davomida nahot shuni chorasi bo'lmasa. Mayli, bizga davlat aktivi qayerga qarayapti? Bizga bitta yordam, shu uyimizni qurib bersa, biz ishimizni hal qilib bersin, bo'ldi. Ularga chora ko'rib qamashdamiz, biz ham qolib ketmaylik. Mana saylov oldimizda, misol uchun boshqa davlatlarga qarasak, bizlarning prezidenti yuribdi xalq bilan. Lekin bizlar nimaga prezidentga yetib bora olmayapmiz? Yetib bora olmaymiz. Senatga borsak itarib tashlashadi. Qo'pol bo'lsa ham ayollarimiz deb avtobusga solib ketishmoqchi bo'ldi. Qancha itarishdi bizni? Qancha qiyinchilikka uchrayapmiz? Borasiz, ha. Ish joyda ishlaganimiz yo'q. Mana hozir o'sha orqasidan bir oydan beri yugurib yuribmiz. Ichimizda har kuni 100 kishi boradi. 100 kishidan nechtasi davlat ishlarida bo'shab ketyapti hammasi, ha? Ishiga bora olmayapti. Nima qilsin? Uyga chopsa ish qolib ketadi, ishga borsa uy qolib ketyapti. Nima qilishda arosida qolib ketyapti prezidentimiz. Bizga yordam bering, shu masalani ko'rib chiqing. Sizga chiqish uchun shuncha harakat qilyapmiz. Endi ular sud o'tadimi, bizni haqqimizga hal bo'ladi bilmadim, lekin biz to'xtamaymiz. Mayli, 1 yil bo'lsa 1 yil yuguramiz, shunga qaror qiling. Boshqa iloj yo'q, uyimizni olishimiz kerak. Yiqqan pulimiz peshona teri. O'g'il bola ekanman, mayli, qancha ayollarimiz turibdi uyga. Mana kech bo'ldi, bolalari turibdi, davlat ishida turibdi. Bolalarni boshqadan olish kerak, bolalari qolib ketgan. Hozir ko'pchilik ko'chada qolib ketgan, aytolmagani qancha. Yordam beringiz, bizga bitta murojaatimiz shu. Biz shu yilning 2021-yilning fevral oyidan bularni firibgarligini, shu Eshmirzayev Husniddin, Vahobov Tohir, Xolmirza,
Sarvar, Aziza Sultonova, advokat Bozorov Ramiz, yurist Aziz Islom, Nuriddin Xurshid, yana keyin bir qancha yolg'onchi Allohning nomini sotib yolg'onchi bo'lib olgan nimalar, maklerlar, Muhammad va Azizxon degan maklerlarni firibgarligini bilib yilni boshidan boshladik. Birinchi dastlab tuman prokuraturasidan, tuman ichki ishlarga, tuman hokimiyatiga murojaat qildik. Ulardan naf bo'lmagandan keyin Toshkent shahar hokimiyati, bosh prokuraturaga, oliy sudga murojaat qilib chiqdik. Inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha oliy majlis ombudsmanga murojaat qildik. Hech qanaqa nima qiyini yo'q. Vazirlar mahkamasiga ham xat bilan chiqqanmiz, prezidentimizga iltimosnoma bilan chiqqanmiz. Lekin u xatlar yetib borishni o'rniga naborot yana qaytib tuman prokuraturasiga jo'natiladi. Muammosini o'rganib hal qil deb turib, yuqoriga chiqqan yo'q. Biz keyin bu ishlar nima qilingandan keyin prezident davlat xavfsizlik xizmatiga ham, davlat xavfsizlik xizmatlariga ham bir necha bor nima qilib ko'rdik. Xalq qabulxonalari umuman insonlarga yordam bermasgan ham, u yozgan arizasini faqat bitta joyga yuborar ekan. O'shandan keyin odamlar haqiqatan ham bu yozishlardan foydasi yo'qligidan keyin majbur bo'lib Senatga, Vazirlar Mahkamasiga borib turishga majbur bo'ldik. Endi u yerdan asosan borib turishdan maqsad arizalar faqat siz tepaga yozasiz, ko'rib chiqilish o'rniga yana tumanga qaytib keladi. Endi mana bu arizamizda misol uchun mana Toshkent shahar hokimi bilan bosh prokurorga yozganmiz. Bunda endi shu uylarni nima deydi? Bu firibgarlardan olib, davlat balansiga o'tkazib, jabrlangan odamlarni uyli qilish maqsadida. Endi bular qanchalik amalga oshadi? Buni bilmadik, lekin mana shunaqa qilib yozib, hamma qo'l qo'yib murojaat qildik. Shularni imkon qadar bizga sizlar yoritib beringlar va rahbarlarimiz amaliy yordam berishini iltimos qilamiz. Ichki ishlarga bordik. Endi ichki ishlarga misol uchun mana boshlab borganimizda hech qanaqa yordam bo'lgani yo'q. Faqat arizani qabul qilib olgan. U ariza bitta ariza bersangiz 15 kunda ko'rib chiqar ekan. 15 kunda ko'ramiz degan arizasi 2 oy 3 oydagi o'yingizga bitta javob xat kelar ekan. Ya'ni u javob xatda qo'polam qilib aytganda, ayb o'zingda bo'lsa mandanmi degan ma'noda shunaqa qog'ozga o'zirlab yozib borar ekan. Keyin mana shu senatga borib turganimizdan keyin shahar ichki ishlar boshqarmasi o'z qo'liga ishni oldi. Endi shahar prokurorining buyrug'i bilan o'shandan keyin mana bu bannerlar osilib, jabrlanuvchilar soni kamaydi. Bo'lmasa agar mana shunday uylar sotilmaydi degan banner osilmaganda kundan kunga jabrlanuvchi ko'payaverardi. Bitta kvartirani 4-5talab odamga sotib tashlagan. Hali ham mana shunga harakat qilib, biz o'z harakatimiz bilan shu natijaga erishdik. Endi bu ham bitta katta natija. Har holda jabrlanuvchilar sonini qisqartirdik.